Shunaqa, shunga o'xshagan narsa. Bu nima degani? Profilaktika Yo'g'on ichak skrining haqida so'rash. Tibbiyot fanlari nomzodi. Shu yo'g'on ichak rakini o'sha zamonaviy klinikalarda men o'z faoliyatimni sanitariya ko'p bemorlarimizda yo'g'on ichak raki. asosan dunyoda yo'g'on ichak raki birinchi etapda xirurg bo'lgan, ya'ni jarrohlikdan davolanib, qachon operatsiya bo'lgansa 7 kun biror marta tekshirishdan o'tgan. Yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi suhbatimiz hozirda Toshkent shahar onkologiya markazida o'z faoliyatlarini olib borayotgan tibbiyot fanlari nomzodi, oliy kategoriyalik onkoxirurg Urmonov Umidjon Bo'tabekovich bilan bo'lib o'tadi. Assalomu alaykum Umidjon aka. Va alaykum assalom. Bugungi suhbatimizga. Umidjon aka, o'zingiz haqingizda qisqacha bir obunachilarimizga ma'lumot berib ketsangiz. Men tibbiyot fanlari nomzodi, oliy kategoriyali xirurg. 2013-yil Med universitetini tugatdim. Undan keyin Rossiya Federatsiyasida internatura ordinaturani tugatib, 2019-yil Ilmiy tadqiqot universitetida muddatdan oldin tibbiyot fanlari nomzodi bo'ldim. Oxirgi 1,5 yil ichida Koreyaning bundan katta klinikasida, Istanbulda, ya'ni Turkiyada va Rossiya Federatsiyasi va Yevropaning eng yirik klinikalarida malaka oshirib kelyapman. Umidjon aka, o'zi bu sohaga kirib kelganingizga, shu onkologiya sohasiga kirib kelganingizga necha yil bo'ldi? Onkologiya sohasiga kirib kelganimga, men to'g'risi birinchi onkologiya sohasida, onkologiya klinikalarida men o'z faoliyatimni sanitariyadan boshlaganman. Sanitar, undan keyin medbrat bo'lganman va 2013-yil universitetni tugatganimdan keyin shu yildan boshlab turib vrach sifatida ish faoliyatimni boshlaganman, ya'ni 10 yildan ortiq. Vrach sifatida 10 yildan ortiq atak onkologiyada anchadan beriman. Umidjon aka, biz mana shu intervyuga kelishdan oldin o'zi umuman shu onkologiya sohasiga qiziqish bildirganimizda qabuldagi bemorlar, ko'chadagi odamlarda mana shu yo'g'on ichak raki muammosi ko'p ekan. Keling bugun mana shu yo'g'on ichak raki haqida bir to'xtalib o'tsak. Bunga o'zi sizning fikringiz qanaqa? Haqiqatan ham juda dolzarb muammoni ko'taribsiz, chunki yo'g'on ichak saratoni, ya'ni yo'g'on ichak raki dunyo onkologiyasida, O'zbekiston onkologiyasida hali ko'p muammolar hal bo'lmagan sohalardan biri. Men qarshi emasman bu mavzuga gapirishga. Shuning uchun o'zingizni qiziqtirgan hamma savollarni berishingiz mumkin. Umidjon aka, nafaqat menda bu savollarga sizdan javob olish obunachilarimiz uchun ham qiziq. Unda keling birinchi savol boshlasak. O'zi yo'g'on ichak raki o'zi nima? Mana shu haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Yo'g'on ichak saratoni, ya'ni yo'g'on ichak raki, bu shu yo'g'on ichakning qabatlaridan paydo bo'ladigan xavfli o'sma. Agar shu xavfli o'sma vaqtida davolanmasa, keyinchalik shu organizmning nobud bo'lishiga olib keladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan yili 1 millionga yaqin yo'g'on ichak saratoni birlamchi qo'yildi. Bulardan 600 mingtasi vafot etdi. Umidjon aka, birinchi bergan savolimizda obunachilarimiz ham yetarlicha javob olishdi deb o'ylayman. Keyingi savolimizga o'tsak, o'zi yo'g'on ichak raki paydo bo'lish sabablari haqida ozgina. Yo'g'on ichak raki paydo bo'lishining sabablari bu oddiy. Ularni 4 guruhga bo'lish mumkin. Birinchisi bu dieta. Ovqatlanish tarzi. Dietaga nima kiradi? Me'yordan ortiq qovurilgan go'shtlarni yeyish. Ikkinchisi meva sabzavotlarni kam iste'mol qilish. Vitamin C ni yetishmasligi, baliq mahsulotlarini kam yeyish. Bu birinchisi. Ikkinchisi bu metabolik sindrom. Bu nima degani? Ya'ni semirish, qand kasalligi yoki jismoniy harakatning kamligi, turish tarzi. Uchinchisi bu yo'g'on ichakning surunkali kasalliklari yoki yo'g'on ichakning xavfsiz o'smalari.
Surunkali kasalliklar tushunarli, chunki ular vaqtlar o'tib keyinchalik xavfli o'smaga aylanishi mumkin. Xavfsiz o'smalar, masalan, polip, adenomalar, ular o'z vaqtida olib tashlanmasa, keyinchalik bu albatta rakka, saratonga aylanadi. Faqat kimdadir 2 yildan keyin, kimdadir yarim yildan keyin, kimdadir 5 yildan keyin. Shuning uchun agar xavfsiz o'sma, polip, adenoma aniqlansa, ularni albatta olib tashlash kerak. Va to'rtinchisi bu genetik moyillik. Bu nima degani? Shu yo'g'on ichak rakiga chalinganlarni oladigan bo'lsak, shu bemorlarimizning 20% da albatta ota-onasida, akasida, ya'ni eng yaqin qarindoshlarida yo'g'on ichak raki bo'lgan. Shuning uchun eng yaqin qarindoshlarda yo'g'on ichak raki, umuman onkologiya bo'lgan insonlar, ular bizning qattiq kuzatuvimizda bo'lishadi. Ya'ni screening, bu degani oldindan tekshirishda bo'lishadi. Mana bu sabablari oddiy. Agar shularga amal qiladigan bo'lsak, shu yo'g'on ichak rakini, saratonini oldini olgan bo'lamiz. Umidjon aka, men shu savolimizga qo'shimcha qilib, o'sha yo'g'on ichak rakini belgilari haqida ham ma'lumot berib ketsangiz. Bizga yoki shifokorlarga o'zini yashash joyida bemorlarimiz ko'pchiligi kamqonlik bilan murojaat qilishadi. Boradi-ku, holsizlik, charchab qolish, ko'richak gemoglobin 60, 70, 50 bo'ladi, ular to'g'ridan-to'g'ri reanimatsiyaga ketishadi, skvayga olib ketishadi. Shu tekshirishlar mobaynida yo'g'on ichakda o'sma topiladi. Ana o'sha yerdan qonagani uchun kamqonlik kelib chiqqan bo'ladi. Bu asosan o'ng tomondagi, ya'ni yo'g'on ichak o'zi ko'richak, ko'taruvchi chambar ichak, ko'ndalang ichak va tushuvchi chambar ichakdan tashkil topgan. O'ng tomon deganda bu ko'richak va ko'taruvchi ko'ndalang ichak kiradi, yarmi. Asosan bu holatda shunaqa kamqonlik uchraydi. Ikkinchi asosiy belgisi bu ichning yoki axlatning o'zgarishi. Bu nima degani? Bemorlarda yoki ketma-ket ich ketish, suyuq axlat yoki ichning qotib qolishi. Yoki ikkalasi ham bir bemorda bo'ladi. Bir hafta ich ketib qolishi mumkin, bir hafta ich qotishi mumkin. Bu asosan yo'g'on ichakning chap tomonida bo'ladi. Chunki diametriga nisbatan chap tomonda yo'g'on ichak sal kichikroq bo'ladi. Shuning uchun yo'li bekilib qolib, ich qotishi mumkin yoki faqat suyuq kelishi mumkin. Va uchinchi asosiy belgisi bu bemorning o'zini qornidagi o'smalarni aniqlashi. Bu odatda asoratlangan o'sma. Bu odatda bemorlarimiz o'rta og'irdan sal og'irroq kelishadi. Yuvinganda, cho'milganda yoki yotganda o'z qornida o'sma aniqlanishi. Umidjon aka, mana hozirgi beradigan ma'lumotlaringiz rostdan ham oddiy narsalar. Lekin inson o'zida shu narsani bilsa, nima qilishi kerak? Qanaqa tekshiruvlardan o'tishi kerak? Shu haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Agar bunaqa belgilar paydo bo'lgan bo'lsa, eng oddiysi o'zini yashash turar joyidagi shifokorga yoki bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Onkologdagi. Bilasizmi, onkologiyaga keldingiz degani bu sizda onkologiya bor degani emas. Ko'pincha o'zimizni yashash tarzimizda insonlar o'ylaydi-da. Shu onkologga bordi desa, rak bo'lib qoptimi? Oddiy bir ko'rikka borganda ham shunaqa savollar keladi. Eng yomoni o'sha inson o'zini sog'lig'ini emas, qo'shnisi nima deyishini o'ylaydi. Sog'liq kerak emas, lekin qo'shni kerak. Emasmi? Bu o'rtog'im nima deydi? Bu xolam nima deydi? Bu qo'shni nima deydi? Sog'liq kerak emas. Ularga qo'shni, xola muhim. Shuning uchun nima demoqchiman? Onkologiyaga kelgan degani bu onkologiya kasali bor degani emas. Biz kuniga yuzlab bemorlarni qaytaramiz. Kerakli doktorlarga yuboramiz. Senda onkologiya yo'q, sen bu doktorga borib davolanishni davom ettirib. Bizga kelganingizdan keyin agar yo'g'on ichak muammosiga biron bir shubha bo'ladigan bo'lsa, albatta kolonoskopiya. Bu nima degani? Kamera bilan kirib, yo'g'on ichakning hamma bo'limlarini ko'rib chiqib,
Agar biron bir muammoli joyi bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda namuna olish. Lekin eng yaxshisini bilasizmi? Shu kamera bilan shu kolonoskopiya qilinadigan paytda agar biron bir xavfsiz o'sma paydo bo'lsa, hozirda ko'pchilik bizda qilinadi, masalan bizda qilishadi. Xavfsiz o'sma paydo bo'lgan bo'lsa, shu o'smani biz sirasi olib tashlaymiz. Bu degani inson bitta rakdan qutuldi deb shu degani. Chunki bu narsa olinmasa, keyinchalik qachondir bo'yatganimda rakka aylanadi. 2 yilmi, 3 yilmi, 5 yilmi albatta aylanadi bu. Bu birinchi tekshirishimiz. Ikkinchi albatta o'tkaziladigan tekshirish bu qorin bo'shlig'ini kompyuter tomografiyasi. Venaga kontrast, ya'ni dori yuborish bilan. Nima uchun? Agar bemorda keyinchalik saraton qo'yiladigan bo'lsa, biz faqat o'smani o'zini emas, uni atrofidagi limfa tugunlarni ham bilishimiz kerak. Chunki har bitta zararlangan limfa tugun bu bosqichni o'zgartiradi. Bosqich o'zgardi degani bu taktika o'zgaradi. Kimyoterapiya xirurgiya kimyoterapiyaga aylanishi mumkin. Bu ikkinchi tekshiruvimiz. Uchinchi tekshiruv bu o'pka rentgeni, ya'ni metastaz bormi yoki yo'qmi? Iloji bo'lsa, shu o'pkani kompyuter qilish kerak. Yana to'rtinchi tekshiruvimiz bu kichik chanoqlarni albatta o'zi qilishimiz kerak. Gap hozir to'g'ri ichak haqida emas, undan tashqari qolgan yo'g'on ichak rak haqida ketyapti. Chunki to'g'ri ichak raki o'zini boshqacharoq tekshiriladi, davolanadi va farq qiladi yo'g'on ichak rakidan. Chanoq organlarini albatta o'zi qilish kerak va javobini kutish kerak. Agar gistologiya o'sha kolonoskopiyada gistologiya olingan bo'lsa. Yaxshi o'smami, yomon o'smami? Даже biz yaxshi o'smani olib tashlagandan keyin biz albatta gistologiya qilamiz, tekshiramiz, ekib ko'ramiz. Nima chiqar ekan? Keling Umid aka, yo'g'on ichak rakini o'sha davolash usullari haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz, bu bizning obunachilarimiz uchun ham qiziq. Asosan dunyoda yo'g'on ichak raki birinchi etapda xirurgiya qilinadi, ya'ni jarrohlik bilan davolanib, keyinchalik kerak bo'lsagina biz kimyoterapiya qilamiz. Kimyoterapiya hammaga kerak emas. Hozir aytib ketaman, chunki bemorlarimiz o'ylashadiki, onkologiyaga borsak, operatsiya bo'ldi, значит bizga albatta kimyoterapiya qilish kerak. Yo'q, kimyoterapiya albatta qilish kerak emas. U nimaga bog'liq? Biz shu jarrohlik paytida shu o'smaga qo'shib ichak qismlarini olib tashlaymiz. Bu haqda albatta alohida video bo'ladi. Ya'ni xirurgik turlar qanaqa operatsiyalar qilish mumkin, qanaqa keyin biz ichak kesgandan keyin bir-biriga bog'laymiz, tikamiz, o'laymiz. Bu haqda alohida video bo'ladi. Jarrohlik qilgandan keyin bu preparat olingan narsa tekshirishga, ya'ni ekishga yuboriladi. 7-8 kundan keyin javobi keladi. Ana o'shanga qaysi qabatlariga o'sib o'tgan, nechta limfa tugun zararlangan o'sha rak bilan o'shalarga qarab kimyoterapiya kerakmi, kerak emasmi degan savolga javob bersa bo'ladi. Ya'ni xirurgiyadan keyin yana bir marta aytaman, har doim ham kimyoterapiya kerak emas. Bir xildagi jarrohlik qilamiz, xirurgiya qilamiz, operatsiya qilamiz, bemorlarga javob beraveramiz. Qolgan bemorlarga agar kimyoterapiya qilish kerak bo'lsa, Folfox eng oddiysi yoki Xiela sxemasi bo'yicha 8 dan 12 tagacha, ya'ni yarim yil mobaynida kimyoterapiya qilinadi. Immunoterapiya agar kimyoterapiya ishlamagan paytda uni maxsus markerlari bor, o'shalarni tekshirib, agar immunoterapiya bemorga ko'rsatilgan bo'lsa, immunoterapiya qilsa ham bo'ladi. Rahmat Umidjon aka. Men shu saratonda o'sha davolangandan keyin ular onkolog tomonidan o'sha nazoratda bo'lishi shartmi? Bu savolga qanaqa qaraysiz? Eng muhim savollardan bittasi. Chunki bilasizmi nima uchun? Bemorlarimiz ko'pchiligi agar shularni obunachilar eshitsa, bemorlar eshitsa zo'r bo'lardi aytadigan narsamni. Bemorlarimiz onkologiyada maxsus davoga kimyoterapiya, nut terapiyasi, jarrohlik terapiyasi hammasi kirib ketadi. Maxsus davolanishni tugatgandan keyin bizda albatta butun umr nazoratda bo'lishadi. Onkologiya bo'lsa ham, bo'lmasa ham. Eng yomon tomoni 80-90% bemorlarimiz o'sha maxsus davo tugagandan keyin bizga kelishmaydi. Nazoratda bo'lishmaydi. Bu nazorat nima uchun kerak? Aslida maxsus davo tugagandan keyin birinchi yili maxsus davoni vaqt qachon boshlanadi? Bugun maxsus davo tugadimi, ertadan shot ketdi. Bir yilda 2 marta, ya'ni har yarim yilda diagnostikdan o'tish kerak. 3-yildan boshlab bular har yili bir marta yuqorida keltirib o'tilgan diagnostika usullaridan o'tish kerak. Bu bizga nima beradi?
Agar onkologiya qaytalanadigan bo'lsa, boshqatdan paydo bo'ladigan bo'lsa, boshlang'ich bosqichda aniqlash va shu bemorga yordam berish. Retsidiv deydi, qaytalanishi, перерождение. Ya'ni paydo boshqatdan kesib olib tashlash yoki kimyoterapiya qilish yoki nur terapiyasini qilish. Lekin shu 80-90% bemorlarimiz ketib qolgandan keyin bizda ular bilan aloqa yo'q, kasallik qaytalangan, o'sib ketgan 15 santimetr bo'lib, oxiri og'ir ahvolda kelishadi, doktor yordam berdi. Qachon operatsiya bo'lgansa 7 yil bo'ldi. Biror marta tekshirishdan o'tdingizmi? Yo'q. Sizga aytishdimi? Ha, aytishgan edi. Nimaga o'tmadingiz? Vaqtim bo'lmadi. Eng asosiy muammolardan biri bu shu. Shuning uchun aytmoqchiman, albatta maxsus davo tugagandan keyin doktor bilan aloqada bo'lishingiz kerak. Yuqoridagi tekshirishlarni bular bilasizmi? Bular Yevropa onkologlar jamiyati, Amerika, Rossiya, O'zbekiston bular bekorga o'ylab topilmagan. Har 3 oyda o'tish kerak, yarim yilda o'tish kerak. Shularga albatta amal qilish kerak. Umid aka, bu bizning oxirgi savolimiz bo'ladi. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham sizni kommentariyalaringizga savollar qoldirishgan. To'g'risi men bu savolga tushunmadim. Yo'g'on ichak skrining haqida so'rashgan ekan. O'zi nima u? To'g'risi men o'zim ham bu narsaga tushunmadim-da bu savolni. Berilgan savol juda muhim savollardan biri hozirgi zamonda, chunki skrining bu onkologiyaning eng rivojlanayotgan sohalaridan, yo'nalishlardan biri. Skrining degani bu boshqacha so'z bilan profilaktika, ya'ni oldini olish. Bu nima degani? Masalan, yo'g'on ichak raki skriningi. Har inson 40 yoshga to'lgandan keyin 1 yilda 1 marta kolonoskopiya tekshiruvdan o'tish kerak. Bu bizga nima beradi? Agar shu insonda biror bir xavfsiz o'sma aniqlanadigan bo'lsa, shu xavfsiz o'sma olib tashlanadi va tekshirishga beriladi. Bu degani bu inson bitta rakdan qutuldi degani. Chunki bu xavfsiz o'sma qachondir aylanishi mumkin aytib o'tganimdek. Ikkinchisi, agar boshqa qanaqadir surunkali kasalliklari bo'ladigan bo'lsa, bu bemor albatta gastroenterolog nazoratida bo'lib, o'z kasalliklarini davolaydi. Ya'ni oldindan o'sha saraton, rak bo'lmasdan oldin o'shani oldini olib yurish bu skrining. Umidjon aka, bugungi suhbatimizga o'zingizni qimmatli vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun sizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Nafaqat obunachilarimiz, balki o'zimni ham qiziqtirgan savollarga to'liq javob oldim. Buning uchun sizga alohida rahmat. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganingizdek, bugungi suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz o'ylaymizki, Umidjon aka bilan o'zingizni qiziqtirgan mana shu yo'g'on ichak raki saratoni haqida to'liq ma'lumot oldingiz deb o'ylayman. Bundan keyingi videolarimiz qaysi mavzularda bo'lishini xohlaysiz? Agarda sizni qiziqtirayotgan savollaringiz va onkologiya sohasida muammoingiz bo'lsa, doktorimiz nomerlarini qoldiramiz. Biz o'ylaymizki, doktorimiz ham yordam berishga tayyorlar. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi chiqadigan videolarimizni kuzatib boring.